edi. Muborak yoshingiz bir imkon berdi. Buyuk tog'lar ichra bo'lib buyukroq, suyuk tog'lar ichra bo'lib suyukroq, Navoiy ko'rinar ko'zimga mening, nafasi urilar yuzimga mening. Garchi aqlim oldi ne daholar, nazm davlatida sizdek sulton yo'q, padari buzrukdek qilmish duolar, sizdek menga aziz bir mehribon yo'q. Yo'qdir turk nazmida siz qadar daho, hamsadan buyukroq asar hamon yo'q. Yo'qdir hazoin ul maoni yakto, sizsiz Xuroson u buyuk Turon yo'q. Ko'rgali husningga zoru mubtalo bo'ldim senga, ne baloliq kun edikim oshno bo'ldim senga. Har necha dedimki kun kundan uzay sendan ko'ngil, vahiyki kun kundan battarak mubtalo bo'ldim senga. Men qachon dedim vafo qilg'in menga, zulm aylading sen qachon deding fido bo'lg'il menga, bo'ldim senga. Qay pari paykar dersin telba bo'lding bu sifat, ey pari paykar ne qilsang qil menga, bo'ldim senga. Jomijan bir lahzar suyi nasibimdir mudob, soqiyo tarkijoh aylab gado bo'ldim senga. G'ussa changidan shoh aro noyi topmadim, to noyidek asiru benavo bo'ldim senga. Mehr ko'p ko'rgizdim, ammo mehriboni topmadim. Jon basi qildim fido, orimi joni topmadim. G'am bila jonimga yetdim, g'amg'usori ko'rmadim. Hajr ila dilxasta bo'ldim, dilistoni topmadim. Ishq aro 100,000 malomat, o'qiga bo'ldim nishon. Bir kamon abroda tuzlukdan nishoni topmadim. Ko'nglim ichra sarf o'qtir, g'uncha paykon gultikon, daxil bog'i ichra mundoq gulistoni topmadim. Ul armon ichida bo'lsin, ey Navoiy garchining, bir zamon ishqida mehnatning amonin topmadim. Topgan jidin maoni qo'lda suymish qatlahay, kim misol etmakka soqiy qo'ldan Leylo aylagay bulbul Gulistondan judo, aylamas to'rt takallum Shakaristondan judo. Ul quyosh hajrida qo'rqar men falakni o'rtay, har sharorating bo'lur bu o'tliq Afg'ondan judo. Ro'zayuz jonim ol, ey hajrli qilma, yonda mendan judo, yo'qib menordan judo. Nasib aro polvona o'rtani hamdona bildiki, umrga turshib ani Shamsharistonim judo. Kecha kelgundir debon, ulsan bugulro kelmadi. Ko'zlarimga kecha tong, otguncha uyqu kelmadi. Lahza chiqdim u chekdim yo'lida intizor, keldi jon og'zimga-yu ul shohibat qo kelmadi. Ko'nglimni orar barcha yomon hislatdan, kim yaxshi qiliq dalil erur rahmatdan, badxo'ylik ul vahshat erur shiddatdan, kim elga xaroslik yo'q vahshatdan. Turkiy nishonlanib ulka jonga, so'zlikka berur jonga xabar jonandir. Lekin aylanishda xamondanki Buxoriy sharifida yo'q ondan. Qillikki hasad bo'lg'ay ami, johli azam, nur el ko'zini anglasa o'z ko'zidan kam, ko'zlarin olishmoqqa chekibdi tig'isdan, el ko'zini ham o'ygayu o'z ko'zini ham. Farzand ato qilaman chorat qilmay, ul odat birlik kasbiy saodat qilmay. Har kimki atoga ko'p rioyat qilmay, o'g'lidan bo'shini angsoy. Ey bilan suhbat tutubon olgan, yaxshini talab qilgan, mahbub olgan, suronsoz illa xalqqa mag'rur olgan, yumshoqda hadisingni mahbub olgan. Qotsa birovdan el yomoni bil'oni, ahvolida idbon nishoni bil'oni, sen ichra ulus baloyi joni bil'oni, olam elining yomoni bil'oni. Albatta g'arib shodmon bo'lmas emish, el angishasi ko'p, mehribon bo'lmas emish, oltin qafas ichra jar qizil gul bitsa, bulbul etgandek oshon bo'lmasin. Egri erur tuzluk emas boyasi ham, bor og'zidek suvdu sarmoyasi ham, tuzluk erimas shifosiyu voyasi ham, kim egri kishining egridir soyasi ham. Oriq el davronida bori qondadur, kim bu davronda do'rlar. Ko'rmasam ul oyna, o'lgudek malolim bordir. O'l turur ko'rgach ajoyib sad holim bordir. G'ofil o'lma nazardan itsa agar, sham o'chganda el ko'ngilmi? Dunyovi iqbol, ikkisi jam bo'lmas ey rafiq, kimki ikki kema uchini tutar bo'lur g'arib. Ulgi haq borda maqsud istagan zotdan, mehr borida yorlik ko'zdan zarardir. Kimki senga eldi, erur aybi bor, elgi dog'i singdin o'lur aybi yo'q. Tabiy sharig'a topmoq istiqomat, erur solikka mushkulroq karomat. Yo'q vasin topganlar ishlab qololmadim. O'ylakim hijronning o'rta chog'ida barjo qilmadi. Haq zotiga birafki,
hiyrat birla fikr etar. Oldin el ichra oqil u farzona aylamoq, miqdorini senga so'yining istar anglamoq, lekin quloq jomini paymona aylamoq. محمد عربي شأن أمر أزم إيرو كي نقص بالغاي أولس بولسان في غايل قياش آشي آسي لما أندن أرتق إيرو كي ذرة كستر بالغاي زياسي غايل Ozodani ko'rsang ana qilmog'in debon. Mol oning suluki qilmog'in inkor anaga kema tiyilmol ana bo'lishni hayron del. O'y ko'pki ochimol alumni mani raftor anga. Ey ko'ngil hamqattasi, bu qariyib girdobdan istasang sohillarga chechmak, bilginki bu osonmas, pero istidodim tahqiq. Bo'lmasa bo'lmas bu ish. Kimdir kim bag'ri, bu hasratdan oning pok emas. Joni mutlaq bo'lmayin zola. Anga yo'qdir umid maqsad qul. Qaro tuproqqa silmayin qat'at aning imkonim o'g'limdan qol. 18 ming olam oshubi agar boshingdadir. Ne ajab chun sarvinozim 18 yoshingdadir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Shohrux Mirzo saltanatida G'iyosiddin Bahodir o'g'il ko'rmishdi. Siz azizlardan bu o'g'longa ismi-jismiga mos ism qo'yib berishni so'rab G'iyosiddin Bahodir qadam ranjida qilmishdi. Marhamat qilsinlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qadamlariga hasanat. Muborak. Bu go'dakli yuzida Allohning nuri yog'ilmish, farishtalar uning xizmatida turlar, ustozlar sizlar ham qildilarmi? Nishonalari keng, ko'zlari tiyrak, boqishlari ma'noli, men go'dakda bu xosiyatni ko'rib sezdim. O'zbek xalqiga buyuk insonni ilhom etgan rost bo'lsin, Allohim, yomon so'zdan o'zing asra, ham ustoz. Bahodir biz qanaqa xalqlarni hurmat qilish uchun to'y berishimizni so'rabdilar. Mening istagan she'r gapni she'ri bir ansir bo'lsin. Sizga ma'qulmi? Yana bir masala muborak bo'lsin. Do'stim, kel Alisher Navoiy hayotini ijodini tanlaymiz. Alisher Navoiy Hirot shahrida dunyoga kelgan. Hirotda boshlang'ich ta'limni oldi va ilk she'rlar yozishga qiziqa boshladi. Hirot shahriga borib madrasada tahsil oldi. Chubutda mashhur olimlar qo'lida ta'lim oldi. So'ng Bayqaro Xuroson taxtiga o'tirgach, Navoiy Hirotga qaytdi. Hirot shahrining hokimi, amiri lavozimiga tayinlandi. Davlat lavozimidan chetlatilib, asosan ijod bilan shug'ullana boshladi. Asarni yozib tugatdi. Lisan tayyor asarni yaratdi. Hamat lug'atdan asarni yozdi. Bir asarlardan biri Mahbub Qulub asarini yaratdi. Hirot shahrida vafot etdi.